Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning vasf qilgan oyatda aytadiki, a'uzu billahi minashaytonir rojim va innaka la'ala xuluqin azim. Albatta sen ey payg'ambar buyuk xulqdasan deydi Alloh taolo. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning eng ajoyib sifatlaridan biri u kishining xulqlari buyuk ekanligida. U kishining xulqlaridagi ulug' xulq birovda bo'lmagan. U kishining zavjayi mutahharalari Oyisha onamiz radhiyallohu anhodan sahobalar kelib, Rasulullohning xulqlari nima bo'lgan deganlarida kana xuluquhul Qur'on deganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallamning xulqlari Qur'on edi. Ya'ni Qur'ondagi barcha yaxshi sifatlarini u zot o'zida mujassam qilgan edilar. Hayotga tatbiq qilgan edilar. Hayotda tirik Qur'on bo'lib ikki oyoqlari bilan yurganidek Qur'on axloqlarini ham ana shu olamga taratgan edilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari marhamat qilib aytadilarki, innama bu'istu li utammima makarim al-axloqi. Men payg'ambar bo'lib yuborilganligim karamli axloqlarni mukammallashtirish uchun, batamom qilish uchun dedilar. Rasuli akram alayhissalotu vasallamning payg'ambarliklarini bosh maqsadlaridan biri yaxshi xulqlarni butun dunyo bo'yicha mukammal qilish, batamom qilish, to'la to'kis qilish vazifasi ekan. Mana bu juda bir buyuk narsa, ulug' narsa. Ana shu Qur'on asosida, mana shu sunnat asosida, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning hadislari asosida biz axloqlarimizni go'zallashtirib borishimiz kerak. Yomon xulqlardan chetlanib borishimiz kerak. Biz nafsimizni pokizalab borishimiz kerak. Ana shu buyuk va go'zal xulqlarni o'zimizni asosiy sifatlarimizga aylantirishimiz kerak. Hozirgi zamondagi ulamolarimiz, bizning og'aynilarimiz buyuk bir ish qildilar. Ana shu ishlari davomida Rasuli akram alayhissalotu vasallamning axloqlari va u kishi qaytargan yomon xulqlarni to'plab o'rganishdi. Ana o'sha o'rganishni oqibati bilinyaptiki, Qur'oni Karimda, hadisi sharifda 200 dona husnul xulq bor ekan. 200 dona yaxshi axloq bor ekan. Oyatdan dalil bor, hadisdan dalil bor, Rasuli akram alayhissalotu vasallamning amallaridan dalil bor, sahobalarning qilganlari bor. Shuningdek, Qur'oni Karimda, hadisi sharifda, Rasulullohning siyratlarida, sahobalarning gaplarida 161 ta yomon xulq bor ekan. Yomonlashgan. Shuni qilmanglar, yaqiniga yo'lamanglar, bu yomon narsa deb aytilgan. Qur'onda ham aytilgan. Hadisda ham aytilgan, sahobalar bunga ham amal qilgan. Ana, shuncha buyuk bir narsa bor. Buni hali biz ismini bilmaymiz. Aslida esa uni qilishimiz, jismimizga singdirishimiz, qalbimizda olib yurishimiz kerak.